6 may sanasida tug'ilgan qadrli, hurmatli, oq ko'ngil va mehribon insonim, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ushbu go'zal she'riy tilaklarimni siz uchun yo'llayapman. Umringizga to'lib toshsin baxt, omad, Allohdan tilayman cheksiz saodat. Yaqinlari baxtiga bo'ling salomat. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'amingiz qolmasin yuragingizda, kam ko'sti qolmasin tilagingizda. Ko'zingiz hamisha quvonchdan kulsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Qadrli insonim, hamisha o'zingizni ehtiyot qiling.